Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz, yaxshimisiz? Assalomu rahmatullohi va barakotuh. Rahmat. Xolasi yaxshimi ustoz? Kattakon rahmat. Hozirgi darsligan bizga juda ham yaxshi bo'ldi. Ustoz, men o'zi boshqa bir masalada anchadan beri ulanishlikka harakat qilyapman sizga va Odiljon domlaga. Bir narsani qidirayotgandim. Hijriy yil haqida har bir oylar bor-u, shu oylarda har bitta oyni o'ziga yarasha afzalliklari bor-a. Xo'p. Zulhijjo deymiz, Muharram oyi deymiz. Shular haqida to'liq bir ma'lumotga ega bo'lgan kitob bormi? O'zi aslida oylarni bir-biridan afzalligi yo'q, aslan. Oylarni hammasi Allohning oyi, faqat ba'zi oylardagi amal afzal hisoblanadi. Oyni o'zi bir xil. Alloh subhanahu va taolo yaratgan har bir oyni. Lekin ba'zi oylar bor, unda amallar afzal. Ramazonda Ramazon-i Sharifning ro'zasi juda buyuk hisoblanadi. Kunlarni ichida juma kuni ibodat uchun eng afzal kun hisoblanadi. Lekin Ali radhiyallohu anhu dan kelib so'rashganda kunlarning eng afzali iymonli holda o'tgan kuning deganlar. Amallarning eng afzali Alloh qabul qilgani deganlar. Oylarning eng afzali tavba qilib, tavbang qabul bo'lgan oy deganlar. Umumiy ma'noda juda ajoyib gapni gapirganlar. Shuning uchun falon oy afzalligi to'g'risidagi, masalan, hali bir kitob bor. Nima edi? Mustajob duolar. Nima edi? Muborak oylar mustajob duolar degan kitob. Hamma narsaga fazilat qo'shib chiqishgan. Unaqa narsa yo'q. Aksariyati zaif mavzu gaplar. Biz real qarashimiz kerak. Biz ibodat masalalarida har bitta oyni qadrini bilishimiz kerak. Ramazonga yetib kelsak, Ramazonimizni tutamiz, ro'zamizni. Ungacha har bir kunimizni qadrli deb bilamiz va Alloh subhanahu va taologa ibodat qilishda davom etamiz. Tushunarlimi? Shunda bir narsada menda ikkilanish bo'ldi-da, ustoz. Eslolmasangiz kerak. Zulhijja oyi kirib kelishdan bir kun avval kechqurun bo'lgan mavzuyingizda Zulhijja oyi haqida men sizdan so'ragan edim. Shunda bir otaxon bizga 10 kunlik Zulhijja oyining birinchi 10 kunlik tushlik ro'zasi haqida gapirganda, u ro'za hammaga ham emas, faqat har doim nafl ro'zalarni tutib kelayotgan insonlar uchun deb aytdi, deb meni yo'ldan qaytargan degan edi. Siz bu noto'g'ri, bu ishda hamma qilishligi kerak. Afzaliyat yaxshi Zulhijja oyini bosh birinchi 10 kunligida ota-onaga yaxshilik, barcha yaxshi amallar hammasi yaxshi bo'ladi deb aytgan edingiz. Shunda men aytgan edimki, Zulhijja oyini birinchi 10 kunligida tutgan har bir kun ro'zasi bir yillik ro'zaga teng bo'ladi degan haqida hadisni Muslim us saytida, Telegramdagi rasmiy portalida o'qib qolgan edim. Shu haqida keyin biz bosh imom xatibimiz Salohiddin domla ham bir nima qilgan, video qilib chiqargan shu Zulhijja oyi haqida. Birinchi har bir kunligi bir yillik ro'za tutganda ajriga teng deganlik haqida. Siz shu haqida men bilmayman deganmiz, yo'q, bunaqa gap yo'q degansiz, adashmasam. Shu to'g'risida ikkilanib qolganim. Bu haqida kelgan, bu haqida kelgan hadislarni barchasini sanadida biroz gap bor. Sanad islom ummatining ilmiy masalalarda kuchli mavqifda turishligida eng katta rol o'ynaydi. Sanad jihatidan o'sha gaplarda munkarlik bor, sahih hadislarga to'g'ri kelmagan gaplar bor. Sahih hadislarda o'sha kundagi har qanday amal aytilgan, har qanday amal Alloh yo'lida jihod qilib, moli yu joni fido bo'lib qop ketgandan boshqa har qanaqa amaldan ustun turadi deganlar. Roza ham amalga kiradi, tutsa tutaveradi uni ham. Tushundingizmi? Lekin aynan roza tutsa bir yillik amalga teng bo'lar ekan degan hadis rivoyatlarini barchasini tekshirsangiz, sahih rivoyatlarga zid chiqib qoladi. Tushunarlimi? Tushunarli. Yana bir savol bo'lsangiz, qisqaroq. Solatul ustomi, namoz nomi, yoki ustom? Solatul usto. Boshqa harflar shu. V, V, usto.
Vasattan olingan o'rta namoz degani. O'rta namoz. Katta rahmat ustoz, sog'ing, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.